Qo'rquv va uyat soyasidagi hayot. Afg'onistonda o'zini oshkor etadigan ikki jinslilarni uchratish qiyin. 20 yashar Shohin erkak xususiyati bilan dunyoga kelgan. Ammo u o'zini ayol deb his qiladi. Maktabda o'zimni qizdek his qilardim. Sinfga kirishim bilan o'g'il bolalar meni qizcha deb masxara qilishardi. Maktabni davom ettira olmadim, chunki sinfdoshlarim menga aziyat berishaydi. Muallimlarim ham sen nega qizga o'xshaysan deb aytishardi. Ayol bo'lganimda turmushga chiqardim. Menga o'xshaganlar o'zlarini na erkak deb biladi, na xotin. Jamoadagi urf-odatlar va qarashlar Shohin kabi ikki jinslarning erkin hayot kechirishini cheklaydi. Afg'oniston qonunlarida ular borasida hech narsa qayd etilmagan. Qonunlarimizda ikki jinsli odamlar haqida hech narsa yozilmagan. Afg'oniston qonunida uchinchi jins odamlari haq-huquqlari borasida hech narsa aytilmaydi. Afg'oniston madaniy qonunida qiz va erkakka qaraganda ikki jinslar kamroq huquqqa ega bo'lishlariga ishora qilingan u xalos. Afg'onistonda ikki jinslar soni qanchaligi borasida ma'lumot yo'q. Ammo aholisi 5 million bo'lgan Kobulning bir necha mahallida ulardan bir qatorini uchratdim. Bu odamlar boshqa jinslar bilan oson aloqa qura olmaydilar. Ularga ko'ra, Kobulda o'zlari tashkil etgan davralarda uchrashib, vaqtlarini o'tkazadilar. Bu ikki yigit qiyinchiliklarga qaramasdan bilim yurtga kirishga muvaffaq bo'lganlar. Ular o'z hamjinslari huquqini ta'minlashga had qilishgan. Arzimizni eshitib, bizni maqsadimizga yetish yo'lida bizni himoya qiladigan shaxsga ehtiyojimiz katta. Jinsimizni va huquqimizni himoya qiladigan siyosatchi parlamentda bo'lishi kerak. Men ularning parlament inson huquqi bo'yicha komissiyasi a'zolaridan biri bilan uchrashganlarga guvoh bo'ldim. Ikki jinslar o'z qiyinchiliklariga yechim topish umididalar. Bu millat vakili ikki jinslar ahvoli haqida ilk bor parlamentda so'zlayapti. Uchinchi jins odamlari og'ir va abgor bir ahvolda kun kechirmoqdalar. Turli haqoratlar ostida yashamoqdalar. Hozirgacha birorta millat vakili ularga e'tibor qaratmagan. Demak, Afg'onistonda ikki jinslar hayotini tartibga solish uchun hali ko'p to'siqlardan o'tish kerakka o'xshaydi. Ruin Rahnush, BBC, Kobul.